Uning salomiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: Salom Allohnikidir, eylayin. Bir ish bilan keldim deding. Nima ishing bor? Mening bu yerga kelishim o'z xohishim bilan emas, balki majbur bo'lib keldim. Qanaqa majburiyat? Izzat sohibi Allohdan bir farishta kelib menga dediki, Alloh senga Muhammad sallallohu alayhi vasallamning yoniga xoruzor bo'lib borishingni amr etdi. Unga borib odamlarni qanaqa qilib aldashingni ochiq-oydin aytasan. Va Muhammad sallallohu alayhi vasallam sendan nima so'rasa, hech yolg'on aralashtirmasdan to'g'risini aytasan. Keyin Alloh menga: agar yolg'on gapirsang, seni kul qilib yuboraman va dushmanlaring oldida seni sharmanda qilaman. Xullas ey Muhammad, o'sha amr bilan yoningga keldim. Xohlaganingni so'ra. Agar so'raganlaringga javob bermasam, dushmanlarim meni mazax qiladi. Men uchun dushmanga mazax bo'lishdan og'irroq narsa yo'qdir. Modamiki yolg'on gapirmas ekansan,